Opa Lopesmi? Ha! Mashinam buzilib qoldi. Itarishga yordam berib yuboring. Böyle gap yo'q, sizni mashinangizni itarish biz uchun sharaf. Haydang, haydang, sekin itaraymi? Rahmat, akajon. Siz yordam berdingiz, mashinam yurib ketdi. Nech pul bo'ladi? Yo'q, uyat bo'ladi sizdan pul olsam. Shu agar iloji bo'lsa, shu nomeringizni bersangiz, shu bir ikki xizmatlar bo'lib turadi. Lekin ja unaqa bezovta qilmayman. Vizitkamni beraman, xo'p? Nima xizmat bo'lsa, ayting. Rahmat. Mashinangizni itarganidan xursandman. Salomat bo'ling, Charchamang. Xayr. Ha. Alo. Alo, Munis, qalaysan, yaxshimisan? Ha, rahmat. Kim bu? Man mashinangni itargan bo'laman. Ha, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ya qani xizmat bo'lsa telefon qilaverasan deganding. Shomurod jo'ramni bir tug'ilgan kuni edi. Telegramdan yumaloq video tashlab yubor, Shomurod deb. Ha, bo'pti, xo'p bo'ladi. Bo'pti. Jo'ra, rahmat sanga. Nima dedi? Urding-ku man uchun. Suv desam kaftimga qo'nadi. Shomurod aka, assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. 100 ga kiring. Familiyamni aytmabdi-ku, Shomurod tiqilayotgan bo'lsa. Nima shuni vaqtida qaytmaysan, jinni? Alo? Munis, qalaysan? Man mashinangni itargan bo'laman. Ha, да, aka, tanidim. Gapiring. Ha, buni familiyasini aytmabsan-ku, Munisjon. Egamberdiyev devor. Voy, akajon, men hozir bandman. Ha, o'lsin, siz faqat bandsiz. Davlat ishida ishlamaysan-ku, Munis. O'sha kuni men ham itarayotganda band edim. Qara, sal kulibroq jo'natsin, серьезный bo'lmasin unaqa. Ha, keyin sal kulib jo'nat, sal uncha серьёзный san. Bo'pti, xo'p. Nima bu ahvol? Qayeringdan yuvding mashinamni? Aka. Pulingni olmaysan, короче. O, aka, bekor bunga qattiq gapirdingiz. Nimaga? E, Munisa Rizayevani mashinasini itargan bola bo'ladi bu. Серьёзно? Nima deb o'ylading? 5 oling, aka, unda. Tort qilingni. Munisa Rizayevani mashinasini orqasidan ushlagan qo'llarimni kir qilmoqchi emasman. E, aka, hozir uchta odamga ashula aytamanmi? Nima qilibdi? Men bir o'zim mashinangni itardimmi? Sen ham uchta odamga aytasan. Bo'p. Bugun onamni gashtaklari bitta чётко qilib qo'shiq aytib bergin. Xizmat bo'lsa qilaman deganmiding? Ha. Давай, давай. Hey, aka, sizga bye bye, bo'pti, пока. Xafa bo'lib gaplashamiz, balki yana ko'rishamiz. Beshoning boriga baraka. O'g'lim nima deb yotdi buning? Aka, aka deb. Ona deb aytsin. Ona deb aytasan. Akani olib tashlaysanda ona deb aytasan. Hech qanaqa muammo yo'q-ku sanga. Hey, ona, sizga bye bye, bo'pti, пока. Munisa Rizayevani mashinasini itargan moykachi siz ekansiz. Shu mashinani qanaqa itardingiz? Ishonasizmi, aka? Kolbasa yegan pulimiz bo'lmasdi-da. Shunday go'yoki tushday keldilar-da, mashinamni itarib yuboring dedilar. Bunday qilib itardim-da. G'ing qilib ketdilar-da. Endi bunaqa mashhurlikdan keyingi maqsadlar nimadir? Ya maqsad katta. Yana shunaqa mashhur mashhur san'atkorlarning mashinasini itarish oliy maqsadim. Nima bo'ldi, yuvdingmi? Voy, yo'q, men intervyu topshiryapman. Voy, intervyu beryapman man. O, mashinasini itaribsan. Yuvib, yuvib tur. Keyingi savol. Alo. Alo, Munis, qalaysan, o'rtoq? Qara, bir bolalar bilan choyxonada o'tiruvdik. Hali yangi chiqqan qo'shig'ingni bitta jonli eshitaylik endi. Громко ga qo'yganman, bitta aytib ber. Ey, aka, farosatingiz bormi sizni? Soat 3da ham telefon qiladimi? Ey, dam oling, ey. Qaysi go'rdan shunga itartirdim mashinani, bilmayman. Damingni berib yubordi-ku. Kulma, nima kulyapsan, ha? Damimni berdim man, bu tushunmadim. E, sani Munis tanimaydi. Nima tanimaydi, mashinasini itarganman. Тапочка m qani, тапочка m? Ey, farosatli, tur o'rningdan. Sizni kim kirgizdi bu yerga? Bitta qo'shig'ingni aytsang o'larmiding? Shuncha jo'ramni oldida parod qilding. G'alati emasmisiz? Qaytib itarganim bo'lsin mashinangni. Argentina tug'ib o'zicha звезда bo'lib qoldingmi? Kibrxon. Eringga ayt, ering itarsin. Hey, aka.